Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz bilan Ashurov Akmalxon, Business Events Group va Proyekt Ashurov loyihasi. Do'stlar, bilganingizdek, Alfa kursimizni onlayn ravishda o'tkazishga qaror qabul qildik. Shu munosabat bilan 2-dekabr 20:00 da birinchi vebinarimizni yo'lga qo'yishga qaror qabul qildik. Bu vebinarda sizda bo'lib o'tgan muammolar, sizda bo'layotgan muammolar va sizni ko'zingizni qorong'u qilib, yangi darajaga olib chiqadigan muammolardan voz kechamiz. Agar siz maqsadingizni aniqlamagan bo'lsangiz, orzuingizni topa olmaydigan bo'lsangiz, qiyinchilikka, depressiyalarga uchrab, muammodan muammoga duch keladigan bo'lsangiz, mana shu vebinarimiz orqali va shu kurslarimiz orqali men va'da beraman, shu muammolardan chiqasiz va hayotingizni yangi darajagacha ko'tarasiz. Alfa onlayn kursimizga qatnashing va hayotingizni o'zgartiring. 2-dekabr 20:00 da mutlaqo tekin vebinarimizda sizlarni kutamiz. Ashurov Akmalxon, Business Events Group, Proyekt Ashurov 20:00 da 2-dekabrda sizni kutib qolamiz.